Kızı, ne oldu? Ben oğlu şifakarman. Yardım vermek için. Yürek uçunu keçirmek için olup varsam, can verip bölgen. Faydasızlığını bilip, ortaya kaydım. Haydarobod qishloq fuqarolar yig'iniga qarashli Gulzor ko'chada 40 yoshlar atrofidagi erkakning jasadi topildi. Marhumning shaxsini aniqlash biroz mushkul kechdi, chunki qotil uning yuz qismiga tanib bo'lmas darajada jarohat yetkazgan. Voqea joyiga yetib kelgan tezkor guruh jinoyat sabablarini aniqlashga kirishdi. Kirin. Mumkin. Keling. Shaxs aniqlandimi? Aniqlandi. Azimjon Inog'omov ekan. Muqaddam sudlangan 43 yoshda. Oilali, 3 nafar farzandi bor. Qanday aniqladingiz? Qo'l telefoniga tinimsiz qo'ng'iroq bo'lgandan quvvat tugab o'chgan ekan. Qayta quvvatlab yoqqandik, yana telefon bo'ldi. Xotin ekan, hozir o'sha yerda. Chaqiring. Chaqiring. Bo'ldi. Eringiz kim bilandir urushib qolganmidi? O'zi uchun yoki oilasi ehtiyoji uchun kimdandir kattaroq pul qarz olganmidi? Avval qamalib ham chiqqan ekanlar. Menga qarang. Hozir sizga og'ir. Tushunamiz. Lekin bizga yordam bermasangiz bo'lmaydi. Hozir. Men hozir biror narsani gapiradigan ahvolda emasman. Azimjon akamni so'nggi manzilga kuzatib qo'yishim va ularni diydoriga to'yishim kerak. Men ketmoqchiman. Mayli. Lekin shahardan tashqariga chiqmang. Karavon topilgandek. Nahotki
gap bu yerda ekan. Vaziyat chigallashgandan chigallashib bormoqda. Xo'sh, unda qotil kim? Jarayonni kuzatishda davom etamiz. Kecha tungi soat 22:30larda qayerda edingiz? Nimaydi? Sizga savol berildi. Ko'chada? Ko'chada deng? Ha, ko'chada. Ish bilan yurganman. Gulzor ko'chada. Yo'q, u tomonda emas. Qayerda? Istirohat mahallasida. Azimjon Inog'omov ismli do'stingiz uy atrofidami? U do'stim emas. U mutlaqo iflos odam. Qizishmi? Xo'sh, uni oldiga nega borgandingiz? Erkakchasiga gaplashib olgandim. O'ldirgani borgandim. Ha, o'ldirgani borgandim. Unda sizni hibsga olishimizga to'g'ri keladi. Nega? Uni ham men o'ldirganim yo'q. Avval o'ldiray. Keyin o'zim oldirasiga kelaman. O'zingizni go'llikka solmang. Biz hammasini bilamiz. Nimani? Azimjon Inog'omovni siz o'ldirgansiz. Bu qanaqa tuhmat? Anisher aybiga iqror bo'lmadi. Lekin u baribir asosiy gumondor bo'lib qolmoqda. Chunki arizangizda ko'rsatilgan barcha ma'lumotlar to'g'rimi? Ha. Biz hali ekspertiza xulosalari bilan ham tanishamiz. Yolg'on ma'lumot, yolg'on guvohlik uchun ham javobgarlik bor. Bilasiz-a? Bilaman. Har holda Azimjon sizdan ancha katta bo'lgan. Deyarli qizi tengisiz. Lekin qanday qilib siz bilan? Baribir ekspertizada hammasi aniq bo'ladi-ku. Siz to'g'ri tushuning. Biz barcha ma'lumotlarga oydinlik kiritishimiz shart. Ma'lumot? Ma'lumot kerakmi sizga? Asos kerakmi sizga? O'sha Azimjon iflosni otam bilan qaslashib yurgani qolaversa, bir marta qamalib chiqqani asos bo'lmaydimi? Shuning uchun otangiz Azimjonni o'ldirdi. Nimalar deyapsiz? Otam? Afsuski, vaziyat shunga qarab ketyapti. Bo'lishi mumkin emas. Kecha oqshom dadangiz qayerda edi? Bilmadim. Uyga kech keldilar. Yaxshi. Hozircha ketishingiz mumkin. Azimjonning o'ldirilishi, Lobarning zo'rlanishi. Boshida bu voqealar bir-biriga bog'lanib ketgandek, kalavaning uchi topilgandek edi. Ammo endi vaziyat butkul boshqa tarafga o'zgarib ketdi. Xo'sh, unda qotil kim? Qisqasi,
Uylanmayman senga. Axir mening gunohim nima? Gunohing bormi? Yo'qmi? Meni qiziqtirmaydi. Men atay shunday bo'lsin debmanmi? Ataymi? Ataymasmi? Axir seni nomusing. Noming bulg'ani bo'ldi. Unday demang, Ismoil aka. Men senga uylanib elu xalqni orasida sharmanda bo'lishni istamayman. Axir sevaman derdiz. Xotinimni tashlab senga uylanaman degandiz. Shumi sevgi? Sevginani utun qizi tagiga yotishdan avval o'ylashing kerak edi. Kechagina mard dedingiz-ku. Lobarim, seni zo'rlagan ablaqni bo'g'izlab keldim degandiz-ku. O'chir ovozingni. Uni hech kimga aytma. Agar aytsang, seni. Alamzada Lobar endi nima qiladi? Hammasini aytmasa, begunoh otasi qamaladi. Aytsa, xullas hammasi uning tanloviga bog'liq. Aybinga iqror bo'lasan? Nima? Qani asos? Qani dalil? Olib kiring. Jinoyatingga sherik bo'lishni xohlamadim. Degan berdiyev. Rashqinga jilolay olganingda edi. Rashq. Qanaqa rashq? Men bitta manjalaq uchun odam o'ldiradigan ahmoq emasman. Uni nega? Men qasos oldim. Qasos oldim. Ismoil nega qasos oldi? Nahotki bir jinoyat ikkinchi bir jinoyatga ulanib ketsa. Bir necha yil muqaddam sodir etilgan jinoyat ishiga oydinlik kiritiladi. Ha, ne bo'lsa, Kamlonbek, mana sog'indingmi? Choy ichib olasan. Ha, rahmat. Bu kelin keyingi paytlar Ismoil bizdan xabar olmay qo'ydi. Ishlari ko'pda dadajon, telefon qilib turibdilar-ku. Telefonda gaplashish ham ishmi bolam? Bu ota-ona bilan yuzma-yuz gaplashganga yetmaydi. Telefon degan mato chiqdi shu mehr oqibat yo'qoldi da odamlarda. To'g'ri aytasiz. Oyim ham shunday deydilar. Ota-onadan borib yuzma-yuz xabar olgan yaxshi deydilar. Shuda. Endi biz ham bir g'animat odammiz. Bor tursanglar yaxshida. Bundan keyin boramiz dadajon, albatta boramiz. Qolaversa, yangi yil ham yaqin. O'g'lingiz yangi yilni birga o'tkazamiz degandilar. Ha, bolam, nasib qilgani bo'ladi. Endi mana boray. Hali onangizdan xavotir olib o'tirgandir. Qolsangiz bo'lardi. Kun ham kech bo'lib qoldi. O'g'lingiz mashinada olib borib qo'yarlar. Men shu yaqin o'rtada o'tyapti. Shu sizlardan bir xabar olay dedim. Endi oyingiz xabar oladi ta qiz. Endi bormasam bo'lmaydi. O'tirsam men izmachon gapiraveraman. Endi turay bolam. Qani? Omi. Shu xona to'y bo'lsin. O'g'lim bilan baxtli, taxtli bo'linglar. Shu bolalari qora ko'zlari baxtini ko'rish bizga nasib qilsin. Alloh akbar. Qani nevaram? Ya, maishatda ham xorrazi bo'ldi o'rtoq, xorrazi. Anchadan beri bunda o'tirmagandik. Nimasini aytasan? Bir vaza qildi, bir yoyildik. Har zamonda shunday o'tirib ham turish kerak-da o'rtoq, o'tirib turish kerak. O'tirish kerak, ana. Yoqdi menga. Ey xudo. Ey xudo, nima qilib qo'ydim? Bu di,
خدا نمخ بویدم قراچی ترک میکن داشته قاتب یادیب تکه بچان یوغی یخشلب قره تومرن شلب گور ماشینانی سین خیلیت کندیگه قنه قسگه بو ماشین سینی که که بونو من بوینم گوامی من منگه قره سین اولدردی بونو سینگه پول کرگم ها کنچه کرگ منه آن اسینی یک سینی دیب کمالیم گیت ماشو باز من خدا خانم منو چون کتا کتا بینیسم اولاد قزم نخم زوتانمی قولمان مجازلارم شیرگلارم کتب بولگاش من سینمان چون یپسام سینمان یه بار بر قلرشنی قلدیم جوابنی بیر منگه قره Üyün ham çala bitken. Bilemem. Ançadan beri darınıza ham olmayıp sen. Kolu verse, bolların ki üyünü cöyle kılışın. Üyünatılışın ki de gel. Yok. Beni satı alamıyorsan. Onlarda ham yüzünü yerge karar için niyetim yok. Senge, yaman teklif etmeyip ben. Burada tola hamma kemiğin biterdi. Fakat, rolda men yedim desen, alam bir dostum. Şunu yapsam mı dostum? Lekin ko'p o'tirib qolsam-chi? Xavotir olma. Biroz vaqt o'tib, katta pul to'lab, seni o'zim olib chiqaman. Meni bilasan, yaxshilikni unutmayman. Faqat biznesim o'lmay tursa bas. Bunday bo'lsa, tilxat yozib berasan. Bo'ldi do'stim. Yozib beraman. Yozib beraman. Salimani ko'rsatmalarini tasdiqlaysizmi? Tuhmat! Kanada tuhmat! Yazı birden bir katilin var. Şomayım mı? Köşe tokatını bizge verin. Ben. Ne bulsa, bir kat yazı verirsen. Buldu da sosu. Yazı verin. Yazı verin. Ben iş olmasayız ben. Bu tilxatni yozilganiga ko'p vaqt bo'lgan ekan. Nega bizga avvalroq ko'rsatmagansiz? Nega unday qildingiz? Qo'rqma. Hech nima qilmaydi. Nega hech narsa bo'lmas ekan? Axir ular sizni sudga berishadi. Berishsa berishar. Qolaversa men ham jim qarab turmayman. Sudda qani shirin tilxatini ko'rsataman. Shuni avvalroq qilsak bo'lmasmidi? Yo'q. Bunda hamma ustimdan kulardi. Men qani shir o'z va'dasida turadi o'ylagan edim. Barbar, yaxshi ish qilmaysiz. Bas, sen hozir tilxat haqida hech kimga og'iz ocha ko'rmagin. Ismoil otasining qotili qasosi uchun shunday vahshilikka qo'l urgan. G'anisher ham noiloj aybiga iqror bo'ldi.
Salima mazkur tilxatni shuncha yil yashirib kelgani sababi ochiqlandi. Unga ko'ra, xat ochiqlansa, Azimjon baribir sudda yolg'on guvohlik berganligi uchun javobgarlikka tortilishi mumkin edi. Shuning uchun masalani Qanisher bilan imijimida hal qila olmagan Azimjon uning qizi orqali qasd olmoqchi bo'lgan. Jinoyat batafsil o'rganib chiqildi. Aybdorlar jazoga tortildi. Ko'rib turganingizdek, bir jinoyat ortidan qolganlarni boshlab keldi. Shuning uchun birinchi qadamga hushyor bo'laylik azizlar.